Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana sizlarga navbatdagi уголок imizni video обзор ini boshladik. Xudo xohlasa, o'zimizni Andijonda Oyim degan joydamiz. Opamiz Rossiyadan turib заказ qilgan. Yangi high-tech modelimiz. Bolishlarini 9 ta qilib berdik. 3 xil rangda. O'zini молочный si, qorasi и оранжевый si. Bu yangi modelimizda 3 ta пуфик bo'lardi. Buni пуфик ini ko'paytirib berganmiz. Endi qo'shib bering deganiga qo'shib berganmiz. O'zi aslida 3 ta bo'ladi. Qo'shib berganmiz. И keyin xon taxtamizga mana bunaqa high-tech model qilib yangicha chiqarganmiz. Unga ham bir baho berib qo'yasizlar. Xudo xohlasa, mana молочный, коричневый. Tepasiga gul qilmasdan xuddi haligi darali qilib, yong'oqli qilib qilganmiz. И keyin burchagini ham mana shunaqa qilib 90 gradusli qilib berganmiz. Xo'p, bu komplektimizga keladigan bo'lsak, 2.30 ga 4.30 uzun tarafi, 14 ta 15 ta odam, xudo xohlasa, bemalol o'tirsa bo'ladi. Stolimizni uzunligi 2.75 ga, eni 90, 6 oyoqli qilib qilingan и balandligini ham 70 qilib berganmiz. Chunki bunga спец заказ ishlangan. Xo'p, buni narxiga keladigan bo'lsak, xo'p, mana shu turishi vodiy bo'ylab доставка si ichida 6 800 000 so'mga qilib berganmiz. 100% сосна. Mana shunchalik terak chiqib qolsa, bekorga beraman deganman. Mana gapimga javob beraman. Xudo xohlasa, hech qanaqa terak aralashmagan. И российский pampers, пружина, моющий материал. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, misol aytsanglar, rangida farqi yo'q. Xohlagan ranginglarni qilib beramiz. Tumbalari har bittasi qo'shiladigan bo'lsa, 300 ming so'mdan qo'shiladi. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, murojaat qila olasizlar. Instagram, Telegram, WhatsApp, Imo, hamma saytimiz bor. Xudo xohlasa, telefon nomerlar qoldiraman. Ismim Nodirbek. Murojaat qilsanglar, chiroyli qilib berib, доставка larni qilib beramiz, xudo xohlasa. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.